23, 46, почти 50 santimetr uzunligi. Bo'yi ham 20, mana katta почти. Mana toshimiz. Chuqurligimiz 4,5 metr. Shu toshni, do'stim, mana paqir yarim, paqirdan katta, mana 1,5 barobar. Shu toshni, do'stim, mana o'zi tortaveradi hozir tepaga. 4,5 metr balandlik mana. Chuqurimiz 4,50 bo'ldi. Layk bosinglar, ey. Hammaga ham layk bosyapsizlar. Shu do'stim xursand bo'lsin deb video qilib, video chiqaryapman men. Bu jipan-jipan ko'ylaksiz ishtonsizlarga ham layk bosyapsizlar-u. Endi layk bosib o'tib keting, do'stim, layk pul ketmaydi sizdan. Do'stim xursand bo'ladi ko'rib. Ha, menda ham e'tiborimiz bor ekan, bizning ham obunachilarimiz bor ekan deydi. Bunaqa katta toshni ancha-munchasi ham tortib chiqarib ola olmaydi. Kuch kerak, quvvat kerak. Поддержка qilib layk bosinglar.